Amerika Uyg'urlarga qilinayotgan zulmi sababli Xitoy amaldorlariga viza cheklamasi qo'ygandan keyin Xitoy buningga norozilik bildirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Geng Shuang Amerikaning vizalarni kechiktirish, amaldan qoldirish va yoki viza bermaslik qatorliq usullar orqali Xitoy ma'muriy xodimlari, korxonachilari va o'quvchilarga qiyinchilik olib kelganligini tilga oldi. Hamda Xitoy bilan Amerika orasidagi ijtimoiy almashtirishga to'sqinlik qilinganligini, munosabatli Xitoy xodimlarining manfaatiga, qonuniy huquqlarga va bexatarligiga daxl tarz qilinganligini bildirdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi Mike Pompeo Uyg'urlar va boshqa musulmon oz sonliqlarga qilinayotgan zulmlarda mas'uliyati bor Xitoy amaldorlariga viza bermaslikni yo'lga qo'yilganligini e'lon qilgan edi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi Mike Pompeo Uyg'ur va boshqa musulmon oz sonliqlarga qilinayotgan zulmlarda mas'uliyati bor Xitoy amaldorlariga viza cheklamasi yo'lga qo'yilganligini e'lon qilgan edi. Amerika va Xitoy savdo urushini hal qilish uchun yana bir qatim ustalda o'ltirdi. Janubiy Xitoy Sahar gazetining bir xabarida Amerika bilan Xitoyning savdo suhbatida ilgirlash bo'lmaganligi tilga ilingan bo'lib, Washingtonda dushanba va seshanba kunlari o'tkazilgan uchrashuvlarda Xitoy doiralarining Amerika uchun mo'yin bo'lgan texnika o'tinib berish masalasida so'z qilishini rad qilganligi bildirildi. Ruxsatsiz texnika o'tinib berish masalasi ikki davlat orasidagi ixtiloflarning beshida o'rin oladi. Xabarda aytilishicha, suhbatga yaqin bo'lgan boshqa bir manba bo'lsa, hech qanday ilgirlash bo'lmadi degan va Xitoy doiralarining Beijing uchun mo'yin bo'lgan boj o'stirishning to'xtatilishi masalasida Amerika suhbat vakillarini qoyil qilolmaganligini bildirgan. Italiya neft va tabiiy gaz shirkati Anni O'rta dengizdagi faoliyatlarini oxirlashtirdi. Turkiyaning O'rta dengizdagi yer osti boyliqlarini qo'g'dash idorasi chet el shirkatlarini orqaga chekinishga majbur qildi. Gretsiya va Janubiy Siprus doiralarining chaqiriqi bilan rayonga kelgan Italiya ayni shirkati Turkiya dengiz armiyasi rayondan ayrilmaguncha tekshirish faoliyati olib borilmaydiganligini bildirdi. Italiya ayni shirkati sentabr oyining boshlarida Janubiy Siprus doiralari tomonidan tabiiy gaz tekshirishga tayinlangan edi. Turkiyaning Tinchlik buluqi harakati Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashida muzokara qilindi. Yevropadagi ba'zi davlatlarning Turkiyani ayblash taklifiga Amerika va Rossiya qo'shilmadi. Turkiyaning janubiy chegarasida shakllanayotgan terrorlik koridorini yo'qotish va rayonga tinchlik olib kelish uchun boshlagan Tinchlik buluqi harakati Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashida muzokara qilindi. Bir qism davlatlarning Turkiyani ayblash taklifi Amerika va Rossiyaning rad qilishiga uchradi. Yana bir tarafdan Tinchlik buluqi harakatining ikkinchi kuni harakat haqida so'z qilgan Turkiya davlat raisi Erdo'g'an Yevropa ittifoqi davlatlariga xitob qilib, o'zinglarni besinglar, harakatimizni ishg'olchilik faoliyati deb atsanglar, ishimiz oson. Darvozamizni ochamiz va 3.600.000 musofirni sizlarga avatimiz dedi. Olmish shirkati Hong Kongda namoyishchilarning soqchilarning qayerda ekanligini tekshirishga yordam qilgan bir appni amaldan qoldirdi. Shirkat bu appning soqchilarga to'zoq qurish uchun ishlatilganligini bildirdi. Xitoy davlat matbuotlari bu yumshoq detalga ruxsat qilgan Amerika shirkatini qattiq ayblagan edi. Qekimab Leva nomli bu app ishlatuvchilarni soqchi va namoyishchilarning o'rnini bevosita ta'qib qilish imkoniyati bilan ta'minlagan.